3,5 tonnalik avtomobillar safiga kiradigan hamda dvigateli Euro 6 standartlariga javob beradigan yangi yuk avtomobili. Ya'ni Phaeton Miller haqida bugun siz bilan gaplashamiz. Bekorga Euro 6 deganim yo'q. Ya'ni agar Euro 6 ni bilmaydigan bo'lsangiz, bu avtomobilga barcha turdagi yoqilg'ilar tushadi hamda agarda bu mashinada chet elga chiqish kerak bo'lsa, bilasiz, qaysidir davlatlarda Euro 5, Euro 4 bo'lgan mashinalarni kirgizmaydi. Bu mashina bilan unaqa muammolar hech qachon kuzatilmaydi. Xo'p, bu avtomobil haqida qisqacha gaplashadigan bo'lsak, bu mashinani общий груженный массасы 3,5 tonna bo'lsa, bu mashinaning kitobida esa 2 tonna yuk ko'taradi deb yozilgan aslida. Lekin hammamiz bilamiz, bunaqangi avtomobilga 2 tonnadan kamida 2 barobar ko'p yuk yuklasa mashina chidab beradi. Avtomobil tashqi ko'rinishi to'g'ri, boshqa yuk avtomobillarga umuman o'xshamaydi. Masalan, bu yerda ikkala tarafda mana shunaqa katta qilib xromoviy detal ishlatilgan, xuddi bir oynaga o'xshaydi. Mashinaga bu albatta boshqacha vid berib turadi hamda mashinani modelini orqasida emas, ya'ni mashinani shunoqqina oldida mana bu kapot joyida yozib qo'yishgan hamda bu yerda o'zini brendi ham tushirilgan. Xo'p, bu avtomobilni men haydab shuni sezdimki, bu mashina boshqa yuk avtomobillarga o'xshamaydi. Ya'ni siz buni haydayotganda yuk mashina emas, yengil mashina haydaganda o'zingiz his qilasiz, to'g'risini aytganda. Chunki buni sipleniyalari, tormoz gazlarini agar bosganingizda, polnosti o'sha oddiy mexanika haydaganingizda yengil mashina haydagandek bemalol haydashingiz mumkin. Hech qanaqa qiyinchilik taraflari yo'q. Hamda mana bu bakovoy oynani ko'rasiz. Mana bu o'ng tarafdagi bakovoy oyna anchagina oldinga chiqib turibdi. Hamda agar mashinaning ichiga o'tiradigan bo'lsangiz, bu yerda 2 ta oyna, bu yerda 1 ta oyna, bu yerda yana 1 ta oyna. Общий qilib aytganda 4 ta oyna bor. Agarda siz to'g'ri nastroyka qilib olsangiz, sizda 360 graduslik kamera bor deb tuyuladi. Chunki oynaga qaraganingizda hamma joyi, ya'ni orqa tarafdagi bord tarafi butunlay ko'rinib turadi hamda haydovchiga bu juda ham zo'r qulaylik yaratib beradi. Xo'sh, avtomobilni chetdan ko'rinishi mana shunaqangi bo'ladi hamda bu mashinaning uzunligi aynan bordni o'zini sanaydigan bo'lsa 308 metr, deyarli 4 metrlik uzunlikka ega bo'lgan bord. Boya aytganimdek, kitobida 2 tonnaga yaqin yuk ko'taradi deb yozilgan, lekin aslida undan ham ko'proq yuk ola oladi. Avtomobil g'ildiraklari R15 razmerda bo'ladi, hamda shunaqangi stereotip borki, mashinani dvigatel standarti necha bo'lsa, masalan, Euro 6 bo'lsa, Euro 5, Euro 4 bo'lsa, shunga yarasha g'ildiraklar bolti soni bo'ladi degan gap ham bor. Bu mashinaga bu gap juda ham to'g'ri keladi, chunki bunda ko'rib turganingizdek, g'ildiragiga 6 ta bolt o'rnatilgan. Xo'p, mashinani orqa balonlari ham albatta qo'sh balon bo'ladi, chunki bunaqangi yukni ko'tarish bittagina balon o'ziga bu og'ir narsa. Hamda e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda metan yoki propan qo'yaman desangiz, o'zini maxsus joyi bor, ya'ni bemalol bu yoqqa kattagina gaz balon qo'yib ketsangiz bo'ladi. Hamda mana bu avtomobil ramasiga e'tibor berasiz. Juda ham baquvvat hamda qalinidan qo'yilgan. Undan tashqari buni orasiga mana bunaqangi sizga ko'rinadimi yo'qmi rezinkasi ham bor. Bu mashinani nima deydi, keyinchalik shaqillab qolmasligi uchun, ortiqcha ovozlar chiqarmasligi uchun hamda sizga uzoq xizmat qilib berish uchun qilingan bo'ladi. Avtomobil bortiga ham yetib keldik, ya'ni avtomobilning eng asosiy joyi mana shu yerga siz anchagina yuk yuklasangiz bo'ladi. Kitobida 2 tonna yozilgan bo'lsa, endi hamma o'ziga qaraydi. Agar avtomobil garantiyasidan chiqib ketishni xohlamasa, 2 tonna yuklikliydi. Agarda men garantiyasi kerak emas menga, men o'zim bilaman bu mashinani tushunaman, bir joyi buzilib qolsa o'zim to'g'irlab tashiyman deydiganlar bo'lsa, bemalol 4 tonnalab yuklasa bo'ladi, ko'taradi mashina. Lekin garantiya muddatidan chiqib ketishi mumkin. Shuni ham hisobga olasiz. Hamda bu bordni gabaritlariga keladigan bo'lsak, boya aytganimdek, uzunligiga 308, eniga 1.8 metr hamda mana bu uzunligiga, ya'ni balandligiga 40 santimetrni
tashkil qiladi. Undan tashqari bemalol bu mashinaga ko'rib turganingizdek tent qo'yib, boshqa turdagi yuklarni tashisangiz ham bo'ladi. Mana avtomobilning orqasini yopib nimani ko'ramiz? Bu yerda mashinada ABS sistema borligini ko'ramiz. Kattagina o'zini brendi, ya'ni Photon hamda uni modelini ko'rsak bo'ladi. Boshqa yuk avtomobillariga o'xshab, buni dvigateliga yetib borish uchun avtomobil kabinasi ko'tariladi hamda bu yerda biz 2 litrlik atmosferni dvigatelni ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha boyagi aytgan Euro 6 standartlariga javob beradigan hamda 145 ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel hisoblanadi. Bunga metan ham, propan ham birdek tushadi. Ya'ni bu mashina benzinda, metanda, propanda bemalol yurib beradi. Shunga moslashtirilgan dvigatel bilan avtomobil yetib kelgan. Narxiga bor-ku. Elor aka narxiga вообще. Yaxshi-da, narxiga zo'r-da bu. Salonni ko'ramizmi? Avtomobil saloniga yuzlansak, ya'ni Photon Millerni to'g'risini aytganda, saloniga o'tirgan paytingizda arzon mashinani hidi kelmaydi, ya'ni arzon mashinaligini siz bilmaysiz. O'zi aslida mashinaning narxi o'zi uchun juda ham arzon, to'g'risini aytganda. Narxini ham videoning oxirida aytib o'taman. Hamda bu yerdagi materiallar realni baquvvat qilingan, hamda boya aytganimdek, mashinani haydash juda ham qulay. Ya'ni yengil mashina haydagandek haydaysiz. To'g'ri, endi gabarit ko'rganish kerak, lekin mana bu mexanikasi, sepleniyasi, gaz tormozi xuddi yengil avtomobil haydagandek zo'r ishlaydi. Mashinada kerakli bo'lgan funksiyalardan, ozmanim chiqilayotgan ozni o'chirib qo'y. Mashinada kerakli bo'ladigan funksiyalardan, ichida konditsioner bor, pechka bor, hattoki mana shunaqangi Zavodskoy kichkina magnitofoni ham bor. Bunda USB aux tushadi, radiosi ham bor, hamda eng qiziq joyi, mana shu oddiygina ko'ringan magnitofonda Bluetooth ham bor. Ya'ni telefoningiz bemalol ulab, mazza qo'shiq eshitib ketsangiz bo'ladi. Yana qo'shimcha, hali bironta zamonaviy avtomobillarda yo'q bo'lgan narsa, shundoqqina mana tarpetkaga telefoningizni qo'yib ketsangiz bo'ladi. Kartani yoqasiz, manzilga telefonga qarab, kartaga qarab ketaverasiz. Daje monitor o'rnatish ham kerak emas. Shundoqqina o'zingiz telefoningizni qo'yasiz, telefoningizda o'z hamma narsa bor. Вообще, to'g'risini aytganda gap yo'q. Bunaqa narsa zamonaviy yengil avtomobillarda ham yo'q o'z aslida. Mashinaning tablosiga qarasak, maksimal tezligi 160 gacha chiqqan hamda oborotlari 8000 gacha, mexanikasi 5 tali bo'ladi. Agar zadnini qo'shsak, 6 tali mexanika deb hisoblaymiz buni. Nima deyman? O'zi bu yoqqa 2 kishi ketadi kitobi bo'yicha. Ya'ni bu yerga podlokotnik ko'tarilar ekan deb 3 kishi bo'lib o'tirib olish kerak emas. Mana podlokotnik bor, podlokotnik ko'tarilgandan keyin bu yoqqa 3-chi odam sig'maydi. Eplab sig'dirsa bo'ladi, lekin gay sizga 100% gapiradi, chunki mashinaning dokumentida 2 kishi ketadi deb yozilgan. Xo'sh, yana eshiklari albatta markaziy qulfi bo'ladi eshigida, hamda ikkita oynasi elektronik ochilib yopiladigan bo'ladi. Hamda qo'shimchasiga oynani ochganingizdan keyin oynani o'ziga qo'lingiz qo'ymasligi uchun mana shunaqangi bitta ruchka qo'yilgan, qo'lni qo'yib erkingina uzoq yo'lga chiqib ketsangiz bo'ladi. Boya aytganimdek, mana bu oynalarni hammasini bitta to'g'rilab qo'ysangiz, 360 gradusli kameradagi o'zini nima deydi, yo'lni ko'rib ketsangiz bo'ladi, ya'ni orqa bortni bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Bu avtomobilga to'g'risini aytganda reklama qilish ham shart emas, chunki bu mashina agar bu mashinani zivoy ko'rganlar bo'lsa biladi qanaqa sifatga egaligini. Agarda siz ham bu mashinaga qiziqib qolgan bo'lsangiz, bemalol bizni avtosalonimizga tashrif buyurib, aynan shu mashinani kelib ko'rib ketsangiz bo'ladi. Hamda eng qiziq joyi, bu mashinaning narxini ham aytaman. Bu mashinaning narxi 250 million so'mni tashkil etadi. To'g'ri, bu mashinaga ma'lumcha juda ham arzon narxda tuyulishi mumkin, lekin kelib ko'rib ketsanglar, avtomobil real narxiga arzishini o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib ketasiz. Barchangizni avtosalonimizda kutib qolamiz. China Motors da qoling, China Motors xalq tanlovi.